Polvonlar holati. Bunisi yomon go'zal. Yomon go'zal shunisi. Limononi stoykasi yomon tikka. Shu 1900 lik bolalar bular. Shu maka shaxti maydasiga tuxumni chaqib-chaqib ham qaynatib sariq pariq bilan aralashtirib beringlar-da. Mana men effektini bildim-da. Iloji bo'lsa ser sabzi qilib guruchtaligi oqshog'i bo'ladi. Dezrammi, oq guruchmi farqi yo'q. Shuni ham bir video obzor qilib tashlab o'tib ketaman, Xudo xolasa. Iliklarni shunaqa to'ldiradi. So'lli qilib beringlar-da. Ko'z tegmasin, 90 gradusga o'zgarib ketdi mana shu jo'jalar, 90 gradusga.